Assalomu alaykum, qadrli talabalar. Bugungi mavzuyimiz o'tkir apenditsit va uning asoratlariga bag'ishlanadi. O'tkir apenditsit ko'richak chuvalchang sinovi o'simtasining nospetsifik yallig'lanishi bo'lib, jarrohlik amaliyotida eng ko'p uchraydigan kasallik hisoblanadi. Har 1000 aholi soniga 4-5 bemor to'g'ri keladi. Ko'p yillar mobaynida apenditsit juda ko'plab jarrohlarni sarosimaga solib kelgan. Apendisit kichkinagina, o'zicha mustaqil ahamiyatga ega bo'lmagan azob bo'lib ko'rinsa-da, uning muammolari bilan butun dunyo jarrohlar jamoasi kurashib kelmoqda. Hali uning muammolari to'liq yechilmagan. Yirik rus olimlaridan Grekov chuvalchangsimon o'simta yallig'lanishi xameleonsimon kasallik deb atab, uni taxmin qilgan joyingdan topmaysan, balki kutilmagan joydan topasan degan edi. O'tkir apenditsitni davolashda ham xuddi shunday tamoyilga duch kelamiz. Ya'ni apendiktomiya bu bir vaqtning o'zida studentlar bajara oladigan oson va shunday xato holatlar bo'ladiki, hattoki malakali jarrohdan ham katta mahorat va tajribani talab etadi. Chuvalchangsimon o'simta ko'richakning kichik bir ortig'i hisoblanib, u yonbosh ichak terminal qismi ko'richak hamda yuqoriga ko'tariluvchi chambar ichak bilan birgalikda o'ng yonbosh sohasida joylashadi. Ko'richak deb yonbosh ichakning yo'g'on ichakka quyilish joyidan pastda joylashib, konussimon, qopsimon, noksimon yoki sharsimon shaklda bo'lishi mumkin bo'lgan yo'g'on ichakning boshlang'ich qismiga aytiladi. Uning joylashuvi turlicha bo'lishi mumkin. Erkaklarda odatda ko'richak pastki chegarasi chov boylami o'rta qismidan 4-5 santimetr ichkarida joylashsa, ayollarda biroz pastroqda joylashadi. Ammo uning boshqa joylashuv turlari ham mavjud. Bu yuqori joylashuvi, jigar oldi joylashuvi. Bunda u o'ng qovurg'a ostida joylashib, jigarning pastki yuzasiga va o'ng buyrakka tegib turishi mumkin. Pastki joylashuvda esa ko'richak kichik chanoq bo'shlig'ida joylashgan bo'lib, u ushbu soha a'zolariga tegib turadi. Qorin parda ichi joylashuvida ko'pincha ko'richak tutqichi uzun bo'lib, uning turli joylarda joylashganini kuzatish mumkin. Kindik oldida, chap yonbosh, hattoki chap qovurg'i ost sohalarida ko'rish mumkin. Bolalarda ko'richak odatda yuqori joylashsa, keksa yoshdagilarda ancha past joylashganligini kuzatamiz. Homiladorlarda esa, ayniqsa uning oxirgi oylarida ko'richak homilador bachadon vositasida yuqoriga ko'tarilgan bo'ladi. Ko'pchilik odamlarda ko'richak hamma taraflama qorin parda bilan o'ralgan bo'ladi. Ba'zan u mezoperitoneal joylashgan bo'lishi ham mumkin. Bunda u kam harakatchan yoki umuman harakatlanmaydi. Apendisitda ko'richak sohasida qorin pardaning burmalar va cho'ntaklar hosil qilishini yodda tutish zarur. Shunday holatlar uchraydiki, cho'lchangsimon o'simta qorin parda burmasiga kirib qolib, yallig'lanish xuruji davrida bichmalar bilan berkilib qolib, yuzasi xuddi qorin parda tusiga kiradi va oqibatda cho'lchangsimon o'simta qorin bo'shlig'idan yo'qoladi. Bunda chuvalchangsimon o'simtaning tug'ma rivojlanmaganligini ham yodda tutmoq zarur. Ammo bu holat deyarli kam uchraydi. Chuvalchangsimon o'simtaning ko'richak teniyalari birlashgan joyidan uning poyasi chiqadi. Bu joy yonbosh ichak yo'g'on ichakka quyilish joyidan 2-3 santimetr pastroqda joylashgan. Chuvalchangsimon o'simti o'z nomiga monand shaklda bo'lib, odatda 7-8 santimetr uzunlikda bo'ladi. Ba'zan uning uzunligi 1-2 santimetrdan 15-20 santimetrgacha bo'lishi mumkin. O'simtaning qalinligi o'rtacha 0,5-1 santimetrni tashkil etadi. Keksa yoshdagi odamlarda o'simta kichrayib, devorlari sklerotik o'zgarishlarga uchraydi va buning oqibatida uning bo'shlig'i torayadi yoki berkilib qoladi. Cho'lchangsimon o'simta qorin bo'shlig'ida turlicha joylashishi mumkin. O'simtaning old joylashuvi uning uchki qismi yuqoriga ko'tarilgan, qorin old devorga qarab yo'nalgan bo'lib, bu holat juda kam uchraydi. Yoki bo'lmasam,
Uning retrotsikal joylashuvi turi 9-25% holatlarda uchrab, 3 xil shaklda: qorin parda ichi, ko'r ichak devori ichi va hamda qorin parda orti sohasida joylashgan bo'ladi. Bunday joylashuvlar ehtimolini bilish operatsiya vaqtida o'simta topilmasligi tufayli ko'r ichak orqa devorini yoki qorin parda orti sohasini puxta revizya qilish muhimligi shart ekanligini ko'rsatib beradi. Retrotsikal joylashuvda chuvalchangsimon o'simta ko'pincha uzun bo'lib, o'zining cho'qqisi bilan buyrak, jigar va 12 barmoqli ichakka ham yetishi mumkin. Qorin parda orti sohasida joylashgan chuvalchangsimon o'simta ingichka ichak tutqichi ildizi oldida, umurtqa bog'onasi, jigar ostida, sidik nay ustida, bachadon ortiqlari yonida, sidik puffagi devorida va hatto parametriga ham yetib borishi mumkin. O'simtaning o'tkir yallig'lanishi davrida yuqorida ko'rsatilgan a'zolar ham yallig'lanish jarayoniga qo'shilishi mumkin va shu tufayli kasallik klinik manzarasini o'zgartirishi mumkin. Ichakning iletsikal qismi arterial qonni yuqori tutqich arteriyasining tarmog'i bo'lmuş yonbosh chambar ichak arteriyasidan arteriya iliakolikadan oladi. Arteriya iliakolikaning bir tarmog'i arteriya appendicularis bo'lib, chuvalchangsimon o'simta tutqichi vositasida bir yoki bir necha shoxlar bilan o'simtani qon bilan ta'minlaydi. Qonning ushbu sohadan oqib ketishi dastlab vena appendicularis, keyin vena iliakolika orqali darvoza venasini tashkil etuvchi yuqori tutqich venasi orqali amalga oshiriladi. Iliotsekal burchak innervatsiyasi yuqori tutqich chigali orqali amalga oshiriladi. U esa o'z navbatida ovqat hazm qilish a'zolarini innervatsiya qiluvchi quyosh chigali bilan bog'langan. Chuvalchangsimon o'simta funksional ahamiyatga yetarlicha o'rganilmagan. Ya'ni chuvalchangsimon o'simta funksional ahamiyati yetarlicha o'rganilmagan. Ba'zi olimlarning bu a'zo rudimentar a'zo ekanligi, kerak emas ekanligi isbotlashga urinishlari samarasiz kechdi. Qat'iy dalillarga ko'ra, chuvalchangsimon o'simta o'zida amilaza va lipaza fermentlarini saqlaydigan ishqoriy shira ishlab chiqaradi. O'z navbatda ovqat hazm qilish jarayonlarida ishtirok etadi. Ko'plab o'zida limfatik folikulalarni saqlagani uchun uni ba'zi olimlar qorin bo'shlig'i bodom bezi deb ham ataydilar. Himoya funksiyasi, qon ishlab chiqarish funksiyalarini ham amalga oshiradi. Bundan tashqari Jakov eksperimentlarida quyonlar chuvalchangsimon o'simtasida peristaltika gormonini aniqlagan. Appendiksning holati meda, 12 barmoqli ichak hamda boshqa a'zolarga reflektor ta'sir o'tkazadi. Yuqoridagilarga tayanib bir xulosaga kelish mumkin. Chuvalchangsimon o'simta funksional ahamiyatga ega a'zo va uni olib tashlash faqatgina uning patologik o'zgarishlaridagina kerakligini ta'kidlash lozim. O'tkir appendicit etiologiyasi va patogenezi masalasida ko'plab noaniqliklarni uchratish mumkin. Ammo shu narsa aniqki, o'tkir appendicit bu chuvalchangsimon o'simtaning nospetsifik yallig'lanishi bo'lib, inson va mikrob organizmlari o'rtasidagi biologik muvofiqlikning o'zgarishi natijasida rivojlanadi. O'tkir appendicit qo'zg'atuvchilari turlicha: stafilokok, ichak tayoqchasi, aralash va anaerob mikroflora bo'lishi mumkin. Hozirgi kunda qator savollar ochiqligicha qolmoqda. Masalan, nega ba'zi bir odamlar u bilan kasallanadi, ba'zilari esa yo'q? Ba'zi odamlarda uning destruktiv shakllari tez rivojlanadi. Ba'zilarda esa bir necha kun davomida kataral yallig'lanishni kuzatish mumkin. Yoki boshqacha qilib aytganda, appendicit sababi va uning genezini aniqlab beruvchi omili nima hisoblanadi? Bu savollarni tushuntirib berish uchun bir necha nazariyalar ilgari suriladi. Ya'ni dimlanish, gijja invaziyasi, angioneuritik, infeksion, kortikovisceral nazariyalar mavjud bo'lib, ular yordamida o'tkir appendicit kelib chiqishini angina bilan yoki Bowgin to'sig'i funksiyasi buzilishi va hokazolar bilan bog'laydilar. O'tkir appendicit yallig'lanish jarayoniga olib keluvchi bo'lib,
allergik omilning asosiy omil sifatida ko'rsatilishi degan fikrlar ham ilgari surilmoqda. Allergik nazariya appendicit etiologiyasini ko'proq yoritsa, uning patogenezini esa neyrogen, qon tomir hamda infeksion nazariyalar yoritib beradi deb hisoblaydilar. Ammo bularning hech biri o'tkir appendicit etiologiyasi va patogenezini uzil-kesil tushuntirib bera olmaydi. Har bir nazariya o'tkir appendicit kelib chiqishining ba'zi bir tomonlarini tushuntirib beradi xolos. Murakkab va turlicha klinik ko'rinishga ega hamda qator patologik o'zgarishlarga ega kasallikni bir tizimga solish qiyin. Appendicitning juda ko'plab klassifikatsiyalari taklif qilingan, ammo ularning hech birini to'laqonli deyish qiyin. Bugungi kunga kelib appendicitning asosiy shakllarini aks ettiruvchi operatsiya, operatsiya oldi tayyorgarligi va operatsiyadan keyingi davolash xususiyatlarini aniqlash imkonini beruvchi quyidagi klassifikatsiya, ya'ni Kolesov klassifikatsiyasi qo'llanilib kelmoqda. Unga ko'ra o'tkir appendicit quyidagi ko'rinishda bo'ladi. Appendikulyar sanchiq, oddiy va kataral, ya'ni oddiy yoki kataral appendicit, destruktiv appendicit va asoratlangan appendicit. Destruktiv appendicitga flegmanoz, gangrenoz va perforativ appendicit turlari kiradi. Asoratlangan shakllarga esa quyidagi asoratlar kiradi: appendikulyar infiltrat, appendikulyar absess, peritonit, pieliflebit va sepsis. O'tkir appendicitda patologik jarayonning rivojlanishi nafaqat chuvalchangsimon o'simtada, balki qorin bo'shlig'i a'zolarining barchasida o'z aksini topishi mumkin. Patologik o'zgarishlarning ko'lami keng. Kataral appendicitdagi chuvalchangsimon o'simta siroz qavatining biroz giperemiyasidan tortib tarqalgan yiringli peritonit yoki pieliflebitga qadar davom etishi mumkin. Bunda yiringli jarayonga qorin bo'shlig'i a'zolarining barchasi qo'shilib, hayotiy muhim a'zolar almashinuv jarayonlarining hamda anatoma funksional chuqur buzilishlariga olib keladi. Oddiy appendicitda parietal qorin parida odatiy rangda bo'lib, qorin bo'shlig'ida suyuqlik bo'lmaydi yoki biroz bo'lib, u hidsiz bo'ladi. Ko'richakda va charvida o'zgarish ko'rinmaydi yoki siroz qavati biroz qizargan bo'ladi. Patologik o'zgarishlar faqat chuvalchangsimon o'simtaning o'zidagina jamlangan. Siroz qavati butun o'simta bo'ylab yoki qisman qizargan, o'simtaning o'zi qattiqlashgan, biroz shikalligini kuzatish mumkin. Shilliq qavatda ham o'zgarishlar to'liq yoki qisman qizargan va shishgan bo'ladi. Mikroskopik tekshiruvlar leykotsitlar infiltratsiyasini va fibrin bilan qoplangan shilliq qavat defektini ko'rsatishi mumkin. Ko'p hollarda o'simta tutqichi o'zgarmagan, ammo ba'zan shish va qizarishi kuzatiladi. Ko'proq kuchli bo'lgan o'zgarishlar flegmanoz appendicitda kuzatiladi. Parietal qorin parida qalinlashgan, qizargan, xiralashgan, qorin bo'shlig'ida odatdagidek siroz, siroz fibrinoz, yiringli yoki gemoragik suyuqlik bo'ladi. Uning hajmi va tabiati infeksiya virulentligi, kasallik davomiyligi va bemor organizmining reaktivligiga bog'liq. Chuvalchangsimon o'simtaga tegib turgan barcha a'zolar ushbu jarayonga qo'shilgan bo'ladi. O'simta butunligicha yoki qisman shikan va taranglashgan, siroz qavati qizargan, uzoq muddat o'tgani sari rangi yiring hisobiga sarg'imtir bo'ladi. O'simtaning total yallig'langan vaqtida uning bo'shlig'idagi yiring devorlarini cho'zilishi oqibatida chuvalchangsimon o'simta empiemas kelib chiqadi. Jarayonga o'simta tutqichi qo'shilishi oqibatida uning shishi, qalinlashishi va qizarishi yuzaga keladi. Ba'zan yiringli jarayonga tutqich poyasi ham qo'shiladi. Ko'pincha yiringli yallig'lanish jarayoni chuvalchangsimon o'simtaning distal qismida uchrab, uning poyasi patologik o'zgarishlardan xoli bo'ladi. O'simta ichida turli xil butunlay o'simta ichida turli xil hajmdagi qo'lansa hidli yiring to'planadi. Yiring shilliq qavati qisman yoki butunlay parchalangan,
o'simta qavatlarini yilingli jarayonga qo'shilishi oqibatida farqlash iloji bo'lmay qoladi. Mikroskopik tekshiruvda to'qimalarning yeringdan erib ketganligi, tarkibi saqlangan to'qimalarda esa hujayralarning keskin reaksiyasi aniqlanadi. Gangrenoz appendicit yallig'lanish jarayonining tezda yoki asta-sekinlik bilan qon tomirlarida tromboz keltirib chiqarishi oqibatida o'simta oziqlanishi buzilishi natijasida rivojlanadi. Parietal qorin pardadagi o'zgarishlar yallig'lanishning davomiyligi va o'ziga xos kechuviga bog'liq. Qorin parda normal tusda yoki qalinlashgan va yiringli fibrinoz parda bilan qoplangan bo'lishi mumkin. Yashin tezligida rivojlangan cho'lchang simon o'simta gangrenasi yon atrof a'zolari va qorin pardada yallig'lanishni keltirib chiqarib ulgurmaydi. Shuning uchun odatda qorin bo'shlig'ida eksudat kuzatilmaydi. Juda kuchli rivojlangan yallig'lanish va ko'p miqdordagi eksudatning paydo bo'lishi bu flegmonoz yallig'lanish oqibatida kelib chiqqan o'simta qon tomirlari trombozi va uning nekrozi sababidan yuz beradi. Cho'lchang simon o'simta gangrenasida uning barcha qismlari yoki qisman qoramtir yashil tusda bo'ladi. Devorlari yumshoq, ingichka, oson yirtiluvchan va ichidan qo'lansa hidli jigarrang yiring ajralib chiqadi. Agar gangrena flegmona oqibatida kelib chiqqan bo'lsa, o'simta tarangligini saqlab qoladi. Bunday holatlarda nekroz o'chog'i chegaralangan bo'ladi. O'simta bo'ylab nekrozning tarqalishi, uning qaysi qon tomirlari zararlanganligi hamda qon bilan ta'minlanishi turiga bog'liq bo'ladi. Agar tromboz appendikulyar o'simta poya qismidan ro'y berib, u magistral tipda shakllangan bo'lsa, o'simtaning total nekrozi yuz berishi tayin. Mikroskopik tekshiruvda o'simta devori barcha qavatlarining nekrozi aniqlanadi. Tuzilishi saqlanib qolgan to'qimalarda esa yiringli yallig'lanish belgilari ko'rinadi. Perforativ appendicit flegmonoz yoki gangrenoz appendisitning yakunlovchi bosqichi hisoblanadi. Perforativ teshik turli kattalikda va o'simtaning xohlagan qismida uchrashi mumkin. Perforatsiyaga o'simta devorining chegaralangan nekrozi yoki yiringli parchalanishini olib keladi. Bunda yiringli saqlanma qorin bo'shlig'iga tushib, kasallikning keskin oqibatlarini yuzaga keltiradi. Parietal qorin parda va yaqin turgan a'zolar keskin qizargan va shishgan bo'ladi. Ko'pincha perforativ o'simta katta charvi bilan o'rab olingan bo'lib, qorin bo'shlig'iga infeksion jarayonni tarqalishiga monelik qiladi. Bunda charvi qizargan va shishgan bo'ladi. Qorin bo'shlig'ida yiringli yoki yiringli najasli eksudat to'planadi. Ba'zan bu suyuqlik bo'lmasligi ham mumkin. Bunga sabab perforativ jarayon charvi bilan mustahkam o'ralganligidadir. O'tkir appendicit bilan bemorlarning umumiy ahvoli odatda nisbatan qoniqarli yoki o'rtacha og'irlikda bo'ladi. Ahvolining og'ir bo'lishi esa kasallik boshlangandan 1-2 sutka o'tgach olib kelinganda kuzatiladi. Shuni ta'kidlash lozimki, bemorning ahvoli o'zini tutishi va og'riqlar kuchliligi har doim ham chuvalchang simon o'simtadagi yallig'lanish darajasi va morfologik o'zgarishlar bosqichiga mos kelavermaydi. Ba'zan og'riqdan kuchli bezovta bo'layotgan bemorda operatsiya vaqtida oddiy appendicit aniqlanishi mumkin. Eng muhimi, bemorni puxta tekshirish zarur. Me'da ichak trakti a'zolarini, ayniqsa o'tkir appendicitda tekshirishni tilni ko'zdan kechirishdan boshlashimiz lozim. Faqat shundan keyingina qornini ko'zdan kechirish va tekshirishni boshlash maqsadga muvofiq ekanligini ta'kidlab o'tamiz. Qorin avval ko'zdan kechirilishi, faol harakatlar, perkusiya, palpatsiya va auskultatsiya, to'g'ri ichak va vaginal tekshiruvlardan iborat ketma-ketlikka qat'iy rioya qilish zarur. Me'da ichak trakti a'zolarini tekshiruvdan avval dastlab bemorning umumiy ahvoli, tana harorati, puls va nafas olish chastotasi aniqlanadi. Til oqish yoki kulrang qarash bilan qoplangan, tilning quruq bo'lishi qorin parda yallig'langanligidan dalolat beradi. Bemorda tishlar, tanglay va og'iz
shilliq qavati holati haqida aniq tasavvurga ega bo'lish zarur. Chunki bu nafaqat diagnostika maqsadi, balki bemorning umumiy ahvoli va boshqa kasalliklarni aniqlanishi ehtimoli yuqori ekanligi uchun ham muhim ahamiyatga ega. Qorin devori ko'zdan kechirilganda uning o'ng yarmini chapga nisbatan biroz ichiga tortilgani va nafas olish harakatlaridan orqada qolishini ko'rishimiz mumkin. Qorinning boshqa joylarida qorin bir muncha damlangan bo'ladi. Faol harakatlar qorindagi og'riqlarni kuchayishiga olib keladi. Yo'talganda, kuchanganda va boshni va yelka kamarini qo'llar ishtiroksiz ko'targanda bu ayniqsa yaqqol namoyon bo'ladi. Ba'zida ushbu reaksiya shunchalik kuchli bo'ladiki, bemorlar bu faol harakatlarni bajara olmaydilar. Bemor yo'talgan vaqtida hattoki baqirib yuborishi, qo'llari bilan qorinni ushlab olishi mumkin. Faol harakatlarni o'rganibgina turib, bemorga tegmay turgan holatda shifokor patologik jarayonning qayerda joylashganini va og'riq reaksiyasining keskinligini aniqlashi mumkin. Yo'tal paytidagi qorindagi og'riqning kuchli namoyon bo'lishi shifokorning perkusiya va palpatsiya o'tkazishida ehtiyotlik bilan yondashuvini talab etadi. Perkusiyani qorinning o'ng yonbosh sohasidan o'ng eng uzoq sohalardan o'rnatilgan qoidalarga binoan boshlash lozim. O'tkir appendicitda ko'richak sohasida perkutor og'riq kuzatiladi. Qorin bo'shlig'ida eksudat yig'ilgan bo'lsa yoki infiltrat kuzatilsa, qorin tovushi to'mtoqlashadi. Yuzak palpatsiya ikkala qo'l bilan bajarilib, bunda og'riq nuqtasi va mushaklar tarangligi kuchi aniqlanadi. Bu simptomlar o'ng yonbosh sohasida kuzatiladi. Agar perkusiyada to'mtoq tovush eshitilsa, unda buning sababi nima ekanligini palpatsiyada aniqlash lozim. Agar bu infiltrat bo'lsa, harakatsiz zich hosil aniqlanadi. Chuqur palpatsiyani qilishga mushaklar tarangligi tufayli ba'zan uning imkoni bo'lmasa, unga zaruriyat bo'lmaydi. Sababi yuzaki palpatsiyadagi og'riqning yaqqolligi yetarlicha ma'lumot beradi. Perkusiya va palpatsiya qorindagi eng kuchli og'riqli sohani aniqlab olish imkonini beradi. Auskultatsiyada ichak shovqinlarining biroz susaygani yoki ularning butunlay so'nishi peritonit mavjudligidan darak beradi. Bu juda xavfli simptom. Hattoki eski olimlar buni qabr jimligi deb ham atashgan. Qorinning umumiy tekshiruvi tugaganidan so'ng maxsus tekshiruv usullariga o'tsa bo'ladi. O'tkir appendicitning 100 dan ortiq simptomlari mavjud. Bularning barchasini bilish nafaqat befoyda, balki zarar keltirishi mumkin. Ularning aksariyati hech qanday ahamiyatga ega bo'lmay, shifokorni chalg'itishi, tashxis qo'yish vaqtini cho'zib yuborishi mumkin. Quyidagi 9 simptomni aniqlashning o'zi yetarli hisoblanadi. Kocher-Valkovich, Rovzing, Sitkovski, Bartomey Mikhelson, Razdolski, Shotkin-Blumberg, Voskresenskiy, Abrasov va Ivanov simptomlari. Kocher-Valkovich simptomi. Og'riqning kasallik boshlanishidan 2-5 soat o'tgach o'ng yonbosh sohasiga ko'chib o'tishiga aytiladi. Ya'ni bunda og'riq dastavval epigastral sohada boshlanib, kasallik boshlanishidan 2-5 soat o'tgach o'ng yonbosh sohasiga ko'chib o'tishiga aytiladi. Keyingi simptom Rosing simptomi. Chap yonbosh sohasi tebranuvchi palpatsiyasida o'ng yonbosh sohasida og'riqning kelib chiqishiga aytiladi. Bunda chap qo'l barmoqlari uchlari yordamida chap yonbosh sohasida sigmasimon ichakni qorin orqa devoriga bosilib, o'ng qo'l barmoq uchlari bilan o'sha sohadan yuqoriroqda tebranuvchi palpatsiyasi bajariladi. Bu vaqtda yo'g'on ichak bo'ylab gaz va ichak saqlanmasining teskari oqimi vujudga keladi va ko'richak gumbaziga borib urilishi oqibatida yallig'langan chuvalchang simon o'simida tebranish yuzaga kelib, og'riq kuchayishi namoyon bo'ladi. Ba'zi olimlarning fikricha, og'riqni kuchaytiruvchi bu mexanizm haqiqatdan yiroq bo'lib,
Ularning ta'kidlashicha, bu qorin devorining va ichki a'zolarining oddiy tebranishi natijasida vujudga keladi. Sitkovskiy simptomi. Ushbu simptom quyidagicha aniqlanadi. Bemorni chalqancha yotgan holatidan chap yonboshiga yonboshlatib yotishni so'raladi. Bunda o'ng yonbosh sohasida og'riq kuchayishi ushbu simptomni namoyon qiladi. Uning mexanizmi shundan iboratki, bemor chap yonboshiga yotganda ko'r ichak, cho'lchang simon o'simta hamda uning tutqichi pastga qarab cho'zilishi oqibatida og'riq kuchayadi. Bemor chap yonboshiga burilgan holatida shifokor o'ng qo'li bilan uning o'ng yonbosh sohasini palpatsiya qilishida og'riqning kuchayishi Bartamye-Michelson simptomi deyiladi. Razdolskiy simptomi. O'ng yonbosh sohasida shifokor o'ng qo'l barmoq uchlari bilan bolg'acha simon perkussiya qilganida kelib chiqadigan og'riqlar bilan ifodalanadi. Shotkin-Blumberg simptomi o'ng qo'l barmoqlari uchki qismi yordamida qorin devorini bosib turib, birdaniga qo'yib yuborish orqali aniqlanadi. Bu simptomni ehtiyotkorlik bilan va dastavval chap yonbosh sohasida bajarish lozim. Agar yallig'lanish jarayoni qorin pardaga ko'chgan bo'lsa, bu vaqtda og'riqning kuchayishi kuzatiladi. Peritonit bilan kechadigan o'tkir appendizitda Shotkin-Blumberg simptomi musbat bo'lib, ba'zan u chap yonbosh sohasida ham kuzatilishi mumkin. Keyin ushbu simptomni ikkala qovurg'alar osti sohasida va yakunida o'ng yonbosh sohasida tekshirib ko'rish lozim. Agar ushbu simptom ehtiyotkorlik bilan aniqlanganda og'riq kuzatilmasa, demak uni biroz kuchliroq bajarishga to'g'ri keladi. Albatta, agar peritonit mavjud bo'lsa, Shotkin-Blumberg simptomi musbat bo'ladi. Ko'ylak simptomi faqatgina o'tkir appendizga xos belgi hisoblanadi. U 1940-yilda Voskresenskiy tomonidan kashf qilingan. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, uning yuzaga kelishi mexanizmi yuqori tutqich venasidagi qon oqimining teskari oqishi bilan ifodalanadi. Ushbu simptomni quyidagicha aniqlanadi. Chap qo'l bilan ko'ylak pastki uchi tortilib, qo'l suyagiga bosib ushlab turiladi. O'ng qo'l barmoq uchlari bilan tosh suyagi xanjarsimon o'simta oldida qorin devori biroz bosilib, nafas olish vaqtida o'ng yonbosh sohasiga qarab tez sirpanuvchi harakatni yuzaga keltiriladi va qo'l uchlari qorindan olinmay turiladi. Solishtirish maqsadida ushbu harakatni mos holda chap tomonlama ham bajariladi. Voskresenskiy simptomi ayniqsa appendizitning boshlang'ich bosqichida muhim. Chunki qorin parda bu vaqtda yallig'lanish jarayoniga qo'shilmagan va Shotkin-Blumberg simptomi manfiy bo'ladi. Abrasov simptomi deb bel yonbosh mushagi taranglashgan vaqtida ko'richakni palpatsiyasida vujudga keladigan og'riq aytiladi. Bemor chalqancha yotgan holatida o'ng yonbosh sohasiga o'ng qo'l bilan eng og'riqli zona bosib ushlab turilib, shu vaqtning o'zida bemorga o'ng oyoqni 30 gradusga tizzani bukmasdan ko'tarish tavsiya etiladi. Bunda og'riq kuchayadi. Oyoqni sekin-asta tushirish bilan og'riq kamayib boradi. Abrasov simptomi cho'lchang simon o'simtaning ayniqsa retrotsikal joylashuvida muhim hisoblanadi. O'tkir appendizitda qorinning o'ng tarafida mushaklar tarangligi tufayli kindik bilan yonbosh suyagi oldingi yuqoriga qirrasi orasidagi masofaning qisqarishi Ivanov simptomi deyiladi. Bemor ko'rishni erkaklar, bolalar va yosh qizlarda to'g'ri ichakni, ayollarda esa qinni barmoq bilan tekshiruvi bilan yakunlash lozim. Bu usullar yordamida kichik chanoq bo'shlig'ida joylashgan cho'lchang simon o'simtani yoki chanoq bo'shlig'i infiltratini, ayollarda esa ichki jinsiy a'zolar patologiyasini aniqlash mumkin. Bu usul differensial diagnostik nuqtai nazardan katta ahamiyatga ega hisoblanadi. Diagnostikasi. Qon va sidik tahlilini o'tkazish o'tkir appendizit diagnostikasining ajralmas qismi hisoblanadi. Qon tarkibidagi leukotsitoz va leukoformalarning chapga siljishi kasallik alomatlari tasavvurini to'ldiradi.
Peshob tahlilidagi o'zgarishlar esa siydik ajratish yo'li a'zolari patologiyasi haqida ma'lumot beradi. Ammo appendicitning disruptiv turlarida qon tahlilidagi o'zgarishlar minimal bo'lishi ham mumkin. Peshobdagi patologik o'zgarishlar esa ba'zan o'tkir appendicit alomatlaridan bo'lishi ham mumkin. Shuning uchun laboratoriya tekshiruvlar diagnoz va operatsiya masalasini uzil-kesil hal qilishda asosiy o'rin tutadi deb qarash noto'g'ridir. Ko'pchilik bemorlarda o'tkir appendicit diagnostikasi unchalik qiyinchilik tug'dirmaydi. Faqat barcha tekshiruv natijalari xulosalarini inobatga olishni unutmaslik zarur. Ammo ba'zi hollarda o'tkir appendicit differensial diagnostikasi ayniqsa ayollarda qiyinchilik tug'diradi. Mandor so'zlarga e'tibor bering. Yaxshi shifokor qorin parda tomonidan eng kuchsiz namoyon bo'lgan belgilariga qarab turib, qorin parda tomonidan bo'layotgan xavfni, uning aniq joylashuvini hamda to'g'ri nomini ayta olishi kerak. Bu albatta to'g'ri, ammo buni har doim ham bajara olish imkoniyati yo'q. Eng to'g'ri tamoyil esa quyidagicha: qorin bo'shlig'ida mavjud kasallik xavfi bo'lib, diagnoz qo'yish murakkab bo'lib turgan vaqtda har doim ham ushbu xavfni sababini aniqlashga urinaverish to'g'ri hisoblanmaydi. Bunday paytda qorin bo'shlig'ini ochish va peritonit sababini ham birgalikda bartaraf etish zarur bo'ladi. Differential diagnostika o'tkir appendicit klinik kechuvi xususiyatlarini chuqur va to'liq bilish va o'tkir appendicitga xos belgilar bilan kechuvchi kasalliklar haqida ma'lumotga ega bo'lishga asoslanadi. O'tkir appendicit differensial diagnostikasini to'liq yoritish imkoniyati yo'q. Uning klinik belgilari juda ham turlicha ko'rinishga ega. Albatta, aksariyat bemorlarda differensial diagnostika unchalik qiyinchilik tug'dirmaydi. Ammo differensial diagnostika qiyinchilik tug'dirgan vaqtda yuqorida qayd etilgandek bemorga tashxis qo'yishni emas, balki taktikani aniqlash muhim hisoblanadi. Bemor shoshilinch amaliyotga muhtojmi yoki uning holati kuzatuvni davom ettirish va chuqur tekshiruvlarni o'tkazish imkonini berishini aniqlab olish zarur. O'tkir appendicit klinik manzarasini yaxshi bilish, uning qorin va qorin orti sohasi, boshqa a'zolar kasalliklari belgilarini ham namoyon qilishini bilish imkoniyatini beradi. Uning aksi o'laroq ushbu a'zolar kasalliklari ham o'tkir appendicitga xos belgilar bilan kechishini unutmaslik kerak. O'tkir appendicit differensial diagnostikasi 5 guruh kasalliklari bilan o'tkazilishi lozim. Qorin a'zolari kasalliklari, qorin orti sohasi a'zolari kasalliklari, ko'krak qafasi a'zolari kasalliklari, infeksion kasalliklar, qon tomir va qon kasalliklari bilan. O'z navbatida o'tkir appendicitni ovqat toksika infeksiyalari, tifoparatifoz infeksiyalar, qo'rg'oshinlik kolika, plevropnevmoniya, plevrit, gastrit, meda va 12 barmoqli ichak yarasi perforatsiyasi, xolitsititlar, xolangit, o'tkir pankreatit, buyrak sanchig'i, o'tkir pielonefrit, buyrak va siydik nayi toshlari, paranefrit, sistit, yo'g'on ichak sili va o'smalari, ichak tutilishi va ko'pgina ayollar ichki jinsiy a'zolar o'tkir va surunkali kasalliklari bilan farqlash kerak. Boshqa barcha kasalliklar bilan differensial diagnostikani o'tkazish farqlanishi o'tkazilayotgan kasalliklarga xos bo'lmagan va umumiy belgilarini solishtirish tamoyili asosida bemorning shikoyatlari, laboratoriya va instrumental tekshiruv usullari xulosalarini o'z ichiga olgan barcha ma'lumotlarni to'liq hisobga olib o'tkaziladi. O'tkir perforativ appendicit ko'richak va chuvalchang simon o'simta yuqori joylashgan holatida meda va 12 barmoqli ichak yarasi perforatsiyasi klinikasini o'ng yonbosh sohasi sathida siydik nayidagi toshning tutilishi va qorin pardani ta'sirlashi natijasida Shotkin Blumberg, Abrasov, Sitkovski va bir qancha simptomlarini musbat bo'lishini yodda tutish zarur.
Me'da va 12 barmoqli ichak yarasi perforatsiyasi epigastal sohasida to'satdan boshlanuvchi nihoyatda kuchli og'riq paydo bo'lishi, taxtasimon qorin, epigastal va o'ng qovurg'os sohalarini palpatsiyasida kuchli og'riq vujudga kelishi, perkutor yoki rentgenologik qorin bo'shlig'ida erkin gazni aniqlanishi bilan o'tkir appendisitdan farq qiladi. Farqi yana shundaki, perforatsiyadan so'ng dastlabki soatlarda peritonit boshlanishidan ilgari bemorning tana harorati me'yorida bo'ladi. Shotkin-Blumberg belgisi yara perforatsiyasida epigastral va o'ng qovurg'a osti sohalarida keng ko'lamda yaxshi aniqlanadi. Differential diagnostik o'tkazilayotganda yara anamneziga katta urg'u berish yaramaydi, chunki bu belgi unchalik ahamiyatga ega emas. Sababi yaxshi ma'lumki, yara anamnezisiz yara perforatsiyasi holatlari kuzatiladi. Shuning bilan birga bemorda yara kasalligining bo'lishi unda o'tkir appendicit rivojlanishi ehtimolini inkor eta olmaydi. O'tkir xolitsit o'tkir appendicitdan o'ng qovurg'os sohasidagi o'ng yelka, kurak sohalariga uzatiluvchi og'riqlar yengillik bermaydigan safroli qayt qilish bilan farqlanadi. Og'riqlar ko'pincha parhez buzilishi natijasi kelib chiqadi. Qorin palpatsiyasida og'riq mushaklar tarangligi va Shotkin-Blumberg simptomi o'ng qovurg'os sohasida kuzatiladi. Shuning bilan birga o'ng qovurg'os sohasida ko'pincha kattalashgan, taranglashgan o't qopini bypasslash mumkin. Tana harorati o'tkir xolitsitda appendisitga nisbatan balandroq bo'ladi. O'tkir appendisitni o'tkir xolitsitdan farqlash qiyin bo'ladigan vaziyat cho'lchangsimon o'simtaning jigar osti joylashuvida yuzaga keladi. Bunday hollarda laparoskopiya yordam beradi. O'tkir pankreatitni ba'zi paytlarda o'tkir appendisitdan farqlash biroz qiyinchilik tug'diradi. Odatda o'tkir pankreatitda qayt qilish ko'p marotaba, og'riqlar aksariyat epigastral sohada joylashib, juda intensiv bo'ladi. Palpatsiyada shu sohada kuchli og'riq, mushaklar tarangligi aniqlanadi. Tana harorati normal bo'ladi. Pankreatitga xos yana ichaklar parizi hisobiga qorin biroz dam bo'ladi. Rentgenologik tekshiruvda gaz bilan kattalashgan parizga uchragan ko'ndalang chambar ichakni ko'rish mumkin. Chap qovurg'a umurtqa burchagini bosganda yuzaga keluvchi og'riq o'tkir pankreatitga xos belgi hisoblanadi. Qon va peshob tarkibida diastaza fermenti miqdorini aniqlash odatda aniq tashxis qo'yishga yordam beradi. Diastaza miqdorining ortishi o'tkir pankreatit patognomonik belgisi hisoblanadi. Kron kasalligi va Meckel divertikuli yallig'lanishi o'tkir appendisitga xos belgilari namoyon qilishi mumkin. Shuning uchun bu kasalliklar bilan farqlash operatsiyagacha bo'lgan davrda qiyinchilik tug'diradi. Agar operatsiya vaqtida cho'lchang simon o'simtaning ko'rinishi kasallik klinik manzarasiga mos kelmasa, Kron kasalligi yoki Meckel yallig'langan divertikulini inkor etish maqsadida yon bosh ichak distal qismidan 1 metr masofagacha reviziya qilish lozim bo'ladi. O'tkir ichak tutilishi bilan ham o'tkir appendisitni differensial diagnostika qilish, ayniqsa ingichka ichakning porichakka invaginatsiyasini inkor qilish maqsadida o'tkazilishi maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu holat ko'pincha yosh bolalarda uchraydi. O'ziga xos belgisi shundaki, invaginatsiyada og'riqlar to'loqsimon bo'ladi. Mushaklar tarangligi bo'lmaydi. Qorin parda ta'sirlanishi belgisi kuchsiz rivojlangan bo'ladi. Qorin palpatsiyasida o'ng yon bosh sohada oson qo'zg'atiluvchi uncha kuchli bo'lmagan og'riqqa ega hosila invaginat aniqlanadi. Shuning bilan birga o'tkir ichak tutilishiga xos aniq belgilar, ya'ni qorinishi, ich va gazlarni ajralmasligi, qorin perkussiyasida timpanik tovushni eshitilishi mavjud bo'ladi. Ko'pincha bunda to'g'ri ichak bo'shlig'ida qon aralash shilliq, ya'ni malina jeliyasi aniqlanadi.
O'tkir adenoksitni o'tkir apendisit bilan taqqoslaganda sezilarli darajada qiyinchiliklarga duch keladi. Adenoksitga xos bo'lgan belgilardan qorin pastki qismidagi belgi va oraliq sohalarga uzatiluvchi og'riqlar, tana haroratining ko'tarilishi kuzatiladi. Bemorlarni so'rab surishtirganda ular avval jinsiy a'zolarida turli xil yallig'lanish kasalliklaridan o'tkazganliklari, hayz siklining buzilib turishini aniqlash mumkin. Palpatsiyada qorin pastki qismidagi qov suyagi usti ikki tarafida og'riq kuzatiladi. Ammo o'tkir apendisga xos bo'lgan qorin devori mushaklari tarangligi odatda o'tkir adenoksitda kuzatilmaydi. O'tkir adenoksit bilan differensial diagnostika qilishda vaginal va rektal tekshiruvlarning ahamiyati katta. Bu tekshiruv usuli statsionarga o'tkir apendisit gumoni bilan olib kelingan barcha ayollarda o'tkazilishi zarur. Bu tekshiruv yordamida bachadon ortiqlaridagi og'riq, to'qimalar infiltratsiyasi hamda bachadon bo'ynidagi og'riqlarni aniqlash mumkin. Jinsiy a'zolarda patologik ajralmalarning bo'lishi o'tkir adenoksitni gumon qilishga yordam beradi. Bachadondan tashqari homiladorlik o'tkir apendisitdan farqli o'laroq qator o'ziga xos belgilarga ega. So'rab surishtiruvning o'zida yo'q, hayz siklining tutilishi yoki oxirgi hayz holatining o'zgarishi, qindan qon ajralmaning kelishi diagnozni to'g'ri qo'yishga yordam beradi. Qorin pastki qismidagi to'satdan kuchli og'riqning paydo bo'lishi, uning oraliq sohasiga to'g'ri ichakka uzatilishi, ko'ngil aynishi, qayt qilish, hushini yo'qotish hollari ham bachadondan tashqari homiladorlikka xosdir. Qorin palpatsiyasida uning pastki sohasida og'riq aniqlanadi. Mushaklar tarangligi kuzatilmaydi. Qorin bo'shlig'ida ichki qon ketishi tufayli ko'p qon to'planishi oqibatida holsizlik, teri qoplamining keskin oqimtir tusga kirishi, taxikardiya, arterial qon bosimining pasayishi, qorin bo'shlig'i chekka sohalarda to'mtoq tovushning bo'lishi, qon tarkibida gemoglobin va gematokrit miqdorlarining pasayishi kuzatiladi. Qin orqali tekshiruvda bachadon bo'yinchasini bosib ko'rganda og'riq, ba'zan esa qin gumbazlarining osilib turishini aniqlash mumkin. To'g'ri ichakni tekshiruvi orqali esa kichik chanoqda qon to'planishi oqibatida to'g'ri ichak oldingi devorining osilib turishi aniqlanadi. Tuxumdon yorilishi xuddi bachadondan tashqari homiladorlik klinikasiga o'xshash belgilarini namoyon qiladi. Qin orqali gumbaz funksiyasi yordamida o'zgarmagan qon aspiratsiya qilinadi. Buyrak tosh kasalligi buyrak sanchig'ini keltirib chiqaradi. Ko'pincha uni o'tkir apendisit bilan differensial diagnostika qilishga to'g'ri keladi. Bu ayniqsa chuvalchang sinovi sumtaning retrotsikal joylashuvida muhim ahamiyat kasb etadi. Buyrak sanchig'i uchun tashqi jinsiy a'zolarga sonning old ichki yuzasiga uzatiluvchi beldagi juda kuchli tez-tez qaytalanuvchi, vaqti-vaqti bilan kuchayuvchi xurujsimon og'riqlar, tez-tez peshob ajratish xos. Bemorni ko'rganda Pasternanskiy simptomi musbatligini ko'rishimiz mumkin. Bunda qorin old mushaklari tarangligi bo'lmaydi yoki sust rivojlangan bo'lishi mumkin. Peshob tarkibida o'zgarmagan eritrotsitlar aniqlanadi. Diagnozni aniqlash uchun xromatsistoskopiya yoki Loren-Epstein sinovasi o'tkaziladi. Buyrak sanchig'ida xromatsistoskopiya yordamida CD ignasi orqali bo'yalgan peshobning ajralishi tutilishini aniqlash mumkin. Loren-Epstein sinovasi 0.5% li 1 yoki 2 ml narokain eritmasini urug' tizimchasi sohasiga inyeksiya qilish orqali bajarilib, bunda og'riq tezda bartaraf etilsa, demak bu buyrak sanchig'i degan xulosaga kelinadi. Plevrit hamda o'ng tomonlama pnevmoniya ayniqsa bolalarda diagnostik xato sababchilari bo'lishi mumkin. Sababi bolalarda ushbu kasalliklarda qorin old mushaklari taranglashuvi kuzatiladi. Bemorni diqqat bilan tekshirish, o'pkaning instrumental tekshiruvi natijalarini puxta tahlil qilish yordamida diagnostik xatoliklarni oldini olish mumkin. Plevra pnevmoniyada bemorda yo'tal, hansirash, lablar ko'karishi, o'pka eshitib ko'rilganda xirillashlar va plevra ishqalanish tovushini aniqlanadi.
O'tkir appendicitni o'tkir gastrit deydi va dizenteriya bilan taqqoslaganda ikkala kasallikda ham qorindagi to'lg'oqsimon og'riq, ko'p marotaba qayt qilish, ich ketish kuzatiladi. Odatda bemorlar sifatsiz ovqat iste'mol qilganini gapirib beradilar. Palpatsiyada qorindagi eng aniq og'riqli sohani topish mushkul. Mushaklar tarangligi va qorin parda taslanish belgilari bo'lmaydi. Gemoragik kapillari toksikoz, ya'ni Schelling-Guinoch kasalligi da qorin ichki a'zolari seroz osti qavatida mayda qon quyilishlar paydo bo'lishi mumkin. Bu holat qorinda joylashuvi aniq bo'lmagan og'riqlarni keltirib chiqaradi. Farqli tomoni shundaki, bunda qon quyilishlar badan va oyoq qo'l terisida ham aniqlanadi. O'tkir appendicitni davolashning yagona yo'li bu jarrohlik usuli, ya'ni appendektomiya hisoblanadi. Operatsiya qanchalik barvaqt o'tkazilar ekan, shunchalik asoratlar kam uchraydi va yaxshi natijalarga erishiladi. O'tkir appendicit bilan og'rigan barcha bemorlar zudlik bilan xirurgik statsionarga yotqizilishi va operatsiya bajarilishi lozim. Birgina appendikulyar infiltrat holatida esa bu bemorga konservativ chora-tadbirlar o'tkaziladi. Aholining tibbiy salomatligini oshirish va ularning salomatligiga e'tibor berishi muhim ahamiyat kasb etadi. Qorin og'rig'i bilan og'rigan bemorlarning barchasi shifokorlarga murojaat qilishi shart. Afsuski, hamma bemorlar ham shifokorlarga, ayniqsa uncha kuchli bo'lmagan qorin og'riqlarida murojaat qilishmaydi. Ba'zida bemorlarning qarindoshlari yoki qo'shnilari bemorga o'zlaricha tibbiy yordam ko'rsatamiz deb oshqozonni yuvish, tozalovchi huquqlar, qorin massaji, hattoki qoringa banka ham qo'yishadi. Bu holat shu darajagacha davom etadiki, bemorning ahvoli og'irlashgach, uy shifokorlari ham tez tibbiy yordamga murojaat qilish zarurligiga ishonch hosil qiladilar. O'tkir appendicit bilan og'rigan bemorlarni avvallari Vishnevskiy mahalliy infiltratsion anesteziya yordamida Jack Valkovich yoki Makburney kesmasi ham deb ataladigan yo'l orqali appendektomiya amaliyoti bajarilar edi. Hozirgi kunda tibbiyot sohasining, shu jumladan anesteziologiya fanining rivojlanishi tufayli bemorlar umumiy og'riqsizlantirish yordamida jarrohlik amaliyotini o'tkazmoqda. Bolalar ham asosan umumiy narkoz yordamida jarrohlik amaliyotini o'tkazadilar. Ko'pchilik xirurglarning yagona eng optimal kesma debdan olgan ko'richak sohasiga yo'li bo'lib, bu Makburney yoki Jack Valkovich kesmasi hisoblanadi. U eng o'ng yonbosh sohasida tupart boylamiga paralel va kindikdan o'ng yonbosh suyagi yuqori old uchiga o'tkazilgan chiziqqa perpendikular kesma o'tkaziladi. Kesma yonbosh suyagi yuqori old o'sig'idan 2-3 cm ichkaridan bajariladi. Kesmaning sathi ko'richak joylashganligiga bog'liq bo'ladi. Odatiy joylashganida kesma an'anaviy joydan boshlanadi. Kesma uzunligini to'g'ri tanlash juda muhim. Bu qorin bo'shlig'ida bemalol ishlash imkonini berish kerak. Agar operatsiya vaqtida noqulayliklar yoki qiyinchilik bo'lsa, darhol kesmani yuqoriga yoki pastga qarab kengaytirish kerak. Ko'pincha yallig'lanish jarayonining yon kanallar va kichik chanoqqa tarqalib ketishida qorin bo'shlig'i barcha sohalarini puxta tekshiruvi va sanatsiyasi uchun o'rta-o'rta laparotomiya kesmasi bajariladi. Odatdagi hollarda esa Jackni Valkovich yoki Makburney kesmasi yordamida qorin bo'shlig'i qavatma-qavat ochiladi. Jarohat ostida ko'pincha ko'richak, ba'zan ingichka ichak qo'zlog'i yoki charva joylashgan bo'ladi. Ko'richakni yon bog'ichlari, ya'ni teniyalari orqali tanib olinadi. Ammo shu narsani yodda tutish lozimki, ba'zan uzun tutqichga ega bo'lgan sigmasimon ichak ham o'ng yonbosh sohasida joylashishi mumkin. Sigmasimon ichakni yog'li shokildalari orqali tanish mumkin. Jarohat ostida joylashgan ingichka ichak, charva yoki sigmasimon ichakni tuffer yordamida medial tomonga suriladi va ko'richak topiladi. Ko'pincha bemorni chalqancha yotgan holatidan biroz chapga o'girilsa, ko'richakni topish ham osonlashadi. Ko'richak chuvalchangsimon o'simta
bilan birga jarohat yuzasiga olib chiqiladi. Qon tomirlari, ya'ni tutqichi bog'lanib kesiladi. Cho'lchaksimon o'simta asosi oldida bog'lanib kesib olib tashlanadi. Uning qolgan cho'ldog'i kiset va zetsimon choklarga cho'ktirib tikiladi. Yemasdan puxta qilinganligiga e'tibor qaratiladi. O'tkir apensning destruktiv formalarida yiringli eksuda to'planganligi, yondosh a'zolarida ko'p miqdorda yiringli fibrinoz bilakchalarining borligini inobatga olib, appendiktomiyadan so'ng qorin bo'shlig'i drenajlanadi. Agar ko'richak harakati saqlanib, ammo cho'lchaksimon o'simta jarohat chuqurligiga yopishgan bo'lib, jarohat yuzasiga olib chiqish imkoni bo'lmasa, retrograd appendiktomiya bajariladi. Dastlab o'simta asosi bog'lanib kesiladi. Cho'ldog'i avval aytilgan usulda choklarga cho'ktiriladi. Keyin ko'richak jarohat ichkarisiga kiritilib, cho'lchaksimon o'simta tutqichi bosqichma-bosqich tikib bog'lanadi. Appendiktomiya bajariladi. Bunday hollarda kesma kengaytirilishi va qorin bo'shlig'i drenajlanishi lozim. Hozir kunda zamonaviy tibbiyotda kam jarohat yetkazib, ko'p natija olish tamoyili hukm surmoqda. Shunga ko'ra o'tkir appendikstning xirurgik davosi ham kam invaziv usullar yordamida amalga oshirilmoqda. Buning uchun maxsus uskuna va asboblar zarur bo'ladi. Bu usulda amaliyotni bajarish uchun qorin bo'shlig'iga maxsus igna yordamida karbonat angidrid gazi kiritiladi. Qorin bo'shlig'ini gaz bilan to'ldirishdan maqsad qorin devori va ichki a'zolar orasida bo'shliq hosil qilib, uning a'zolarga bemalol yetib borish imkoniyatini to'ldirishdan iborat. Laparoskop kiritilgach, qorin bo'shlig'i revizyasi o'tkaziladi va kuzatuv ostida, ya'ni 2-3 trakar yordamida ishchi asboblar qorin bo'shlig'iga kiritiladi. Asboblar yordamida ochiq usuldagi jarrohlik amaliyoti vaqtidagi deyarli barcha manipulyatsiyalarni bir xil bajarish imkoniyati yuzaga keladi. Erik tomirlardan qon ketishi klips o'rnatish yoki ligatura o'rnatish yordamida to'xtatiladi. Robot assistent appendiktomiya. Ushbu usul Da Vinci roboti uskunasi yordamida laparoskopik teshiklar orqali amalga oshiriladi. Operatsiya texnikasi xuddi laparoskopik appendiktomiya texnikasiga o'xshash, ammo afzallik tomonlaridan qon ketishi, asoratlar miqdori minimal ekanligi hamda reabilitatsiya muddatining qisqa bo'lishi bilan ifodalanadi. Transluminal appendiktomiya. Bukul uchun fibroskopiya erishgan ulkan yutuqlardan biri bu inson tanasi tabiiy teshiklari orqali amalga oshiriluvchi endoxirurgik amaliyotlar yoki yagona laparoskopik teshik orqali bajariluvchi jarrohlik amaliyotlari demakdir. Bu usullarning asosiy maqsadi operatsion jarohatlar sonini qisqartirish hamda estetik natijani yaxshilashdir. Hozirgi kunda ikkala usulning ham asbob uskunalari va operatsiyalari rivojlanish bosqichida bo'lib, ular ustida izlanishlar davom etmoqda. Amaliyotdan keyingi davrda odatda o'tkir appendikt tufayli o'tkazilgan amaliyotdan so'ng bemorlarga maxsus davo choralari qo'llanilmaydi. Zarur holatlarda keng spektrga ega antibiotiklar, og'riq qoldiruvchi preparatlar va hamda davolovchi jismoniy tarbiya yoki fizioterapevtik muolajalar tayinlanadi. Yondosh kasalliklari bor bemorlarga esa xos bo'lgan preparatlar buyuriladi. Shifobaxsh jismoniy tarbiya ham muhim ahamiyatga ega. Uni barcha bemorlarga tavsiya qilish zarur. Amaliyotdan keyingi 2-chi kuni bemorlarni o'rnidan turishga, yurishga buyuriladi. Choklarni jarrohlik amaliyotidan so'ng 10-11 kunlari olinadi. O'tkir appendiktning asoratlari kasallikning noxush oqibatlari bilan tugashiga olib kelishi mumkin. O'tkir appendiktda umumiy asoratlar 10-12% tashkil etadi. Appendiktning asoratlangan shakli rivojlanish sabablari o'z navbatida 2ga boshqarib bo'ladigan va boshqarib bo'lmaydigan sabablarga bo'linadi. Boshqarib bo'ladigan sabablarga kasalxonagacha bo'lgan va kasalxona diagnostika bosqichida bo'lgan sabablar. Bu sabablar kasallikning atipik kechuvi bilan bog'liq. Noratsional xirurgik taktika. Boshqarib bo'lmaydigan sabablarga
esa bemorning kasalxonaga kech murojaat qilishi misol bo'la oladi. O'tkir appendicit asoratlari quyidagicha tasniflanadi. Birinchisi, joylashgan o'rniga qara. Bunda amaliyot jarohati tomonidan gematoma, amaliyot jarohat sohasi infeksiyasi, infiltrat, absess va hokazolar va ligaturali oqma. Intraabdominal asoratlar. Bularga appendikular infiltrat, qorin bo'shlig'i lokal absesslari, chegaralanmagan peritonit, perifleboid va sepsis. Ekstraabdominal asoratlar. Nazokomial pnevmoniya, o'pka arteriyasi tromboemboliyasi va boshqalar kiradi. Appendikular infiltrat deb yallig'langan chuvalchang simon o'simta atrofida katta charva, ingichka va yo'g'on ichaklar va parietal qorin pardadan tashkil topgan konglomeratga aytiladi. Umumiy olgandan infiltratning shakllanishi organizm uchun maqsadga muvofiqdir. Umuman olganda, infiltratning shakllanishi organizm uchun maqsadga muvofiqdir. Chunki agarda o'simta atrof qorin bo'shlig'idan puxta chegaralangan bo'lsa, destruktiv appendicitda ham o'z-o'zicha tuzalib ketish mumkin. Appendikular infiltrat 3-5% hollarda uchraydi. Appendikular infiltrat chuvalchang simon o'simta atrofi qorin bo'shlig'idan chegaralanish darajasi bo'yicha to'liq va noto'liq bo'ladi. To'liq chegaralangan holatda chuvalchang simon o'simta har tomonlama qorin bo'shlig'idan to'liq chegaralangan va tarqalgan peritonit rivojlanish xavfi minimal darajada bo'ladi. To'liq bo'lmagan shaklda esa destruktiv o'zgarishlar chuvalchang simon o'simtaning bir qismi erkin qorin bo'shlig'ida bo'ladi. Infiltratning bu shakli o'simta perforatsiyasi va tarqalgan yirik peritonit rivojlanishi ehtimoli bilan xavflidir. Klinik kechishiga ko'ra appendikular infiltratning to'liq chegaralangan turida dinamik kuzatuv uchun xirurgik statsionarga yotqiziladi va konservativ davo choralari olib boriladi. Medikamentoz davo natijasi dinamikada kuzatib boriladi. Infiltrat taqdirida ikki xil natija kuzatiladi. Yallig'lanish jarayoni atrof to'qima va a'zolarga tarqaladi yoki infiltrat absesga aylanadi. Bu holat konservativ davo choralari samara bermaganligidan dalolat beradi va jarrohlik usuliga o'tishga ko'rsatma bo'ladi. Yoki uning aksi infiltrat so'rilishi kuzatilishi mumkin. Bunda infiltrat hajmi kichrayib boradi va xirurgik davo talab etilmaydi. Regressga uchragan appendikular infiltrat natijasi bo'lib surunkali rezidual appendicit shakllanadi. Appendikular infiltrat rivojlanishining dastlabki belgilari u xoh tipik xoh atipik kechishidan qat'iy nazar destruktiv appendicit klinikasi bilan boshlanadi. Odatga ko'ra appendikular infiltrat klinik manzarasi kasallik boshlanishidan 3-5 kun o'tib yuzaga chiqadi. Og'riq intensivligi kasallikning 3-5 kuniga kelib pasayib boradi, ammo og'riq to'liq yo'qolmaydi. Dispeptik o'zgarishlar appendikular infiltratga xos emas. Ba'zan yo'g'on ichak parezi belgilari qorindan bo'lishi, meteorizm, ich kelmasligi ko'rinishida kuzatilishi mumkin. Intoksikatsiya sindromi birinchi o'ringa chiqadi. Bemorlarda holsizlik, darmonsizlik, tana haroratining subfebril bo'lishi, et uyushi, og'iz qurishi kuzatiladi. Appendikular infiltratning o'ziga xos tomonlaridan biri subfebril haroratning saqlanib qolish turishidir. Yektik darajaga ko'tariluvchi harorat intraabdominal absesslarga xos bo'lib, appendikular infiltrati bo'lmaydi. Anamiz yiqqanda birlamchi simptomlarga e'tiborni kuchaytirish lozim. Bu belgilar infiltrat aniqlangandan 3-5 kun ilgari bezovta qila boshlagani ma'lum bo'ladi. Birlamchi ko'rik vaqtida to'liq yoki noto'liq chegaralangan appendikular infiltratni farqlab olish zarur. Appendikular infiltratning to'liq shaklida bemorning umumiy ahvoli qoniqarli bo'ladi. Subfebril harorat biroz taxikardiya kuzatiladi. Til oqish qarash bilan qoplangan, quruqlashgan. Qorin bir tekis, biroz simetrik ravishda damlangan. Nafas olish aktida bir xil ishtirok etadi. Yuzak palpatsiyada mushaklar tarangligi yo'q. Appendiksga xos va peritoneal belgilari kuzatilmaydi. Chuqur palpatsiyada o'ng yonbosh sohasida zich, kuchsiz og'riqli, kam harakatchan, hajmli hosil aniqlanadi. Rektal tekshiruvda ba'zan infiltrat pastki qismini paypaslash mumkin.
Bunda fluktuatsiya belgisi manfiy bo'ladi. To'liq chegaralanmagan infiltratga esa mahalliy peritonit belgilarining bo'lishi xos. Bemorning ahvoli o'rtacha og'irlikda, qorin ichaklar parizdan tashqari nafas olish aktida o'ng yonbosh sohasining ortda qolishi kuzatiladi. Palpatsiyada o'ng yonbosh sohasida mushaklar tarangligi va og'riq kuzatiladi. Chotkin, Brunberg, Voskresenskiy, Rosing, Sitkovskiy belgilari musbat bo'ladi. Laborator tekshiruvlarida leykotsitoz, leykotsitlar formulaning chapga siljishi, eritrotsitlar cho'kish tezligining ortishi namoyon bo'ladi. Umumiy peshob va qonning biokimik tahlillarida deyarli o'zgarishlar bo'lmaydi. Ultratovush tekshiruvi o'ng yonbosh sohasida ingichka va yo'g'on ichaklar tarkibiga kiruvchi hajmli hosil mavjudligini ko'rsatadi. Ultratovush tekshiruvini dinamikada kuzatib turilishi yordamida medikamentoz davoning effektivligini yoki infiltratning absesslanishini aniqlash imkonini beradi. Diagnoz qo'yishda ikkilanishlar diagnostik laparoskopiya o'tkazish zarurligini ko'rsatadi. Bunda to'liq chegaralanmagan appendikular infiltrat hamda boshqa qorin a'zolarining o'tkir xirurgik patologiyasini inkor qilish imkoniyati tug'iladi. To'liq appendikular infiltratda medikamentoz davoning asosiy tamoyili infiltratni avj olishining oldini olishga qaratilgan. Yotoq rejimi, o'ng yonbosh sohasi sovuq bog'lam qo'yish, issiq muolajalarni cheklash, yengil hazm bo'luvchi parhez, nosteroid yallig'lanishga qarshi preparatlar, antibakterial davo o'tkaziladi. Surunkali rezidual appendicit surunkali infeksiya o'chog'i mavjud ekan, uning qayta xuruj qilish xavfi saqlanib turadi. Shuning uchun bemorlarga 3 oydan so'ng rejali appendektomiya amaliyoti bajarilishi tavsiya etiladi. Chunki sovuq holatda o'tkazilgan appendektomiya asoratlar darajasini keskin kamaytiradi. Intraabdominal absesslar. Destruktiv appendisitning progressiv rivojlanishi natijasi yoki appendektomiya amaliyotidan keyingi rivojlangan asoratlar. Gematoma, qorin bo'shlig'ini to'laqonli sanatsiyasi o'tkazilmaganligi, cho'lchak simosumda cho'ldog'i choq yetishmovchiligi tufayli kelib chiqishi mumkin. Qorin bo'shlig'i absesslarining klinik manzarasi quyidagicha. Amaliyotdan keyingi 5-7 sutkada rivojlanadi. Kam kuchga ega og'riq bilan kechadi. Organizmning yallig'lanishiga tizimli javob belgilarining ustun kelishi, tana haroratining 38 oshishi, taxipnoya, taxikardiya, leykotsitlar formulaning chapga siljishi, ichaklar parezi, meteorizm, qorinning barcha sohalarida biroz dam bo'lishi, ich kelmasligi, gaz ajralmasligi va periappendikular absess. Odatga ko'ra appendikular infiltratning absesslanishi oqibatida kelib chiqadi. Klinik manzarasi kasallikning 5-7 sutkasiga kelib namoyon bo'ladi. Ushbu muddatlarda gipertermiya, qaltirash, intoksikatsiya sindromining kuchayishi kuzatiladi. Shuning bilan birga o'ng yonbosh sohasida kam intensivlikka ega og'riqlar, ularning pulsatsiyalanuvchi xarakteriga ega bo'lishi va harakat vaqtida uning kuchayishini qayd etish mumkin. Ichaklar parezi simptomlari ham namoyon bo'ladi. Bemor anamnezini yiqqanda 5-7 kun ilgari o'tkir destruktiv appendisit belgilari bezovta qilganligini yuzaga chiqaradi. Obyektiv ko'rik vaqtida umumiy ahvoli o'rtacha og'irlikda, gipertermiya, xansirash mavjud, til quruq, karash bilan qoplangan, qorin biroz bir tekisda damlangan, nafas olish aktida orqada qolish kuzatilmaydi. Qorin yuzaki palpatsiyasida mushaklar tarangligi va aniq og'riqli sohaning appendiska va peritonitga xos simptomlarining yo'qligi aniqlanadi. Chuqur palpatsiyada o'ng yonbosh sohasida aniq fluktuatsiyasiz infiltratni aniqlash mumkin. Rektal tekshiruv kam informativ hisoblanadi. Qo'shimcha tekshiruv usullariga laboratoriya diagnostika usullari, umumiy qon tahlili, instrumental diagnostika usullaridan ultratovush tekshiruvi kiradi. Demak, ultratovush tekshiruviga xos bo'lgan o'zgarishlardan o'ng yonbosh sohasida suyuqlik saqlovchi hajmli hosili aniqlanadi. Hosili bo'shlig'ida aniq kapsulaga ega suyuqlik va gaz aniqlanadi. Qorin bo'shlig'i abzor rentgenografiyasi va qorin bo'shlig'i MCKT tekshiruvi o'tkaziladi.
Qora amsislarning rentgenologik belgisi bo'lib, tarkibida suyuqlik va gaz saqlagan suyuqlik hosilalari hisoblanadi. Periapendikular absis buni drenajlash uchun mutlaq ko'rsatma hisoblanadi. Disruptiv apendisit rivojlanishi tufayli yuzaga kelgan absisni ochish va absis bo'shlig'ini drenajlash zarur. Amaliyotdan keyingi davrda rivojlangan periapendikular absisni klinikasi namoyon bo'lishidanoq absis bo'shlig'ini kam invaziv usulda, ya'ni ultratovush tekshiruvi yoki MCKT kuzatuv yordamida punksiya yoki drenajlash mumkin. Iring bo'shlig'ini ochishni iloji boricha qorin parda tashqarisida bajarish lozim, chunki bunda qorin bo'shlig'iga infeksiya tarqalishi oldi olinadi. Iringdan xalos bo'lgan bo'shliq antiseptik vositalar bilan sanatsiya qilinadi. So'ngra appendektomiya bajarish texnikasi imkoniyati bor yo'qligi baholanadi. Agar appendektomiya bajarish imkoniyati bo'lmasa, o'simta qoldirilib bo'shliq drenajlanadi. Amaliyotdan keyingi davrda og'riqsizlantiruvchi vositalar, antibakterial preparatlar zarur holatlarda infuzion terapiya buyuriladi. Drenaj naylar 7-8 kuni 7-8-inchi kuni olinadi. O'simta qoldirilgan hollarda 3 oydan so'ng rejali appendektomiya amaliyoti tavsiya etiladi. Bundan tashqari kichik chanoq absislari ham farqlanadi. O'z-o'zidan bu amaliyotdan keyingi asoratlar sarasiga kiradi. Infitsirlangan suyuqlik sidik qopi to'g'ri ichak oralig'i erkaklarda va bachadon to'g'ri ichak oralig'i ayollarda bo'shliqlarida to'planishi oqibatida kelib chiqadi. Bu ham amaliyotdan keyingi 5-7 sutkada rivojlanadi. O'ziga xos belgilari qorin pastidagi noaniq og'riqlar, bularning oraliq sohasida uzatilishi, reaktiv praktik simptomlari, tez-tez og'riqli defikatsiya, tenezmlar, patologik qo'shimchali najas ajralishi, dizurik buzilishlar. Obyektiv ko'rikda yetarli ma'lumotga ega bo'lish imkoni bo'lmaydi. Intoksikatsiyaning naspesifik ko'rinishlari namoyon bo'ladi. Mide ichak trakti odatiy tekshirish usullari yordamida tekshiruvida o'ziga xos simptomatikani aniqlab bo'lmaydi. Kuchsiz ichak parizi, qo'l suyagi ustida biroz og'riq va infiltrat aniqlanib, qorin parda ta'sirlanish belgilari bo'lmaydi. Chanoq bo'shlig'i absessi diagnostikasida rektal va vaginal tekshiruv bebaho hisoblanadi. Qin orqa gumbazida yoki to'g'ri ichak oldingi devorida kam harakatchan fluktuatsiya o'chog'i mavjud bo'lgan infiltrat aniqlanadi. Qo'shimcha tekshiruvlardan umumiy qon tahlili, leukocitoz, leukocitlar formulasi chapga silinishi, HTT'ning ortishi, rektal yoki vaginal datchiklarga ega ultratovush tekshiruvi. Murakkab vaziyatlarda esa MCKT bajariladi. Chanoq bo'shlig'i absesslari ayollarda qin orqali gumbazi chanoq bo'shlig'i absesslari ayollarda qin orqa gumbazi erkaklarda to'g'ri ichak old devori orqali qorin pardadan tashqarida ochiladi. Ichaklar va absesslar yuqorida qayd etilgan boshqa absesslar singari amaliyotdan keyingi 5-7 sutkada rivojlanadi. Infitsirlangan peritoneal ekssudatning ichak qo'zoqlari va tutqichlari orasida to'planishi natijasida vujudga keladi. Qorin bo'shlig'i absesslariga xos belgilarga qo'shimcha ravishda obyektiv ko'rikda gipo va mezogastral sohalarda kam harakatchan zich infiltrat aniqlash mumkin. Ichak parizi namoyon bo'ladi. Tahlillarda leukocitoz, HTT'ning oshishi, leukoformulaning chapga silinishi aniqlanadi. Instrumental tekshiruv usullarida ultratovush va MCKT tekshiruvida qorin bo'shlig'i rentgenoskopiyasida o'ziga xos o'zgarishlar namoyon bo'ladi. Ichaklararo absesslarda ham kirurgik usul asosiy davolash usuli hisoblanadi. Laparotomiya bajariladi. Ichaklararo absesslar birin-ketin ochilib sanatsiya qilinadi. Zarur holatlarda sigar tamponlarini qo'llash maqsadga muvofiq hisoblanadi. Diafragma osti absesslari ham yuqori sanab o'tilgan absesslar singari infitsirlangan ekssa diafragma osti sohasiga to'planish natijasi kelib chiqadi. Odatda o'ng diafragma osti sohasida rivojlanadi. Sababi patologik jarayon joylashuvi va amaliyot o'ng yonbosh sohasida bajarilgani tufayli o'ng yon kanal bo'ylab tarqalishi mumkin. Og'riq o'ng qovurg'i osti va ko'krak qafasi pastki sohalaridagi to'mtoq og'riqlar, ularning chuqur nafas olishida kuchayishi mumkin. Spesifik o'zgarishlar kuzatilmaydi. Pleuropulmonal sindrom, kam ajralmali quruq yo'tal, o'ng tomonlama eksudativ pleurit va o'ng o'pka pastki bo'lagi pnevmoniyasi rivojlanadi.
obyektiv ko'ruvda bemor ahvoli o'rtacha og'irlikda, intoksikatsiya sindromi belgilari mavjud. Ko'krak qafasi nafas olish vaqtida uning o'ng tarafining orqada qolishi, og'riq tufayli eksudativ pleuritga xos belgilar aniqlanadi. Auskultativ o'ng o'pka pastki bo'lagi pnevmoniya belgilari qayd etiladi. Qoringa nazar solinganda o'ng qovurg'a yoyi osti sohasi nafas olish aktida orqada qolayotganligi ko'zga tashlanadi. Diafragma osti absessiga xos belgilardan Kryukov simptomi o'ng taraf 6-8 qovurg'alar orasining orqa va o'rta qo'ltiq osti chiziqlari bo'ylab shishib turishiga aytiladi. Tahlillarda yuqoridagi absesslarga xos o'zgarishlar aniqlanadi. Ultratovush tekshiruvida o'ng diafragma osti sohasi ichida suyuqlik va gaz saqlovchi hosil aniqlanadi. Ko'krak qafasi va qorin bo'shlig'i obzor rentgenografiyasida diafragma osti sohasida suyuqlik va gaz saqlovchi hosil aniqlanadi. Umumiy belgilaridan esa o'ng diafragma gumbazining nafas olish aktida harakatining chegaralanishi, diafragma o'ng gumbazining yuqori joylashuvi, eksudativ pleurit, o'ng tomonlama pastki bo'lak pnevmoniya qayd etiladi. Diafragma osti absessi ham obyektiv davo uchun mutlaq ko'rsatma hisoblanadi, drenajlanadi. Samarali davolash usullari bo'lib, absess bo'shlig'ini ultratovush MCKT yordamida punksiya yoki drenajlash hisoblanadi. Punksion usul samarasiz bo'lganda abses bo'shlig'i ochiladi va drenajlanadi. Appendikular peritonit. Peritonitga xos alohida mavzu borligini inobatga olib, appendikular peritonitlarning tarqalishiga ko'ra olib boriladigan taktikaga qisqacha to'xtalib o'tamiz. Peritonitlar klassifikatsiyasiga ko'ra mahalliy o'z navbatida chegaralangan va chegaralanmagan tarqalgan, ular o'z navbatida diffuz tarqalgan qismlari yallig'langan turlariga bo'linadi. Peritonit shoshilinch operatsiyaga mutlaq ko'rsatma hisoblanadi. Mahalliy peritonitga gumon qilinganda diagnostik kesmasidan foydalanadi. Peritonitning tarqalgan shakllarida qorin bo'shlig'ini adekvat revizyasi va sanatsiyasi amalga oshirish maqsadida kengaytirilgan o'rta laparotomiya bajariladi. Qorin bo'shlig'i revizyasini bajarilib, peritonit sababi aniqlanadi. Qorin parda yallig'lanish darajasiga, eksudat xarakteriga, kesmaning mosligiga baho beriladi. Peritonit manbayi bartaraf etilgach, intraoperatsion qorin bo'shlig'i sanatsiya qilinadi. Tarqalgan va total peritonitlarda peritoneal lavaj o'tkaziladi. Buning uchun 10 litrli eritma zarur bo'ladi. Foydalanilgan eritmaning harorati tana haroratiga yaqin bo'lishi ahamiyatlidir. Eritmaga antibakterial vositalarni qo'shish maqsadga muvofiq emas hisoblanadi. Peritoneal lavaj yakunlanishi belgisi qilib, peritoneal suvlarning tozalanishi hisoblanadi. Qorin bo'shlig'i peritoneal suvlarining tozalanishi hisob. Qorin bo'shlig'idan suyuqlikni to'liq olib tashlagandan so'ng operatsiya yakunida qorin bo'shlig'i drenaj naychalar o'rnatilishi bilan yakunlanadi. Peritonitning xarakteri va tarqalganlik darajasiga qarab drenajlash usullari haqida biz peritonitlar mavzusida batafsil to'xtalamiz. Pilifibit cho'lchaksimon o'simta venalar orqali gematogen infeksiyaning darvoza venasida infitsirlangan trombozini yuzaga kelishi. O'zi juda ham kam holatlarda uchrasa-da, ammo o'tkir appendicit asoratlari orasida eng o'lim ko'rsatkichiga ega, ya'ni 95%. Ma'lumki, pilifibit sababchisi o'tkir gangrenoz appendicit bo'lib, uning tutqichi tromblangan venalar orqali proksimal yo'nalishda tarqalib, darvoza venasining trombozini chaqiradi. Provardida pilifilibitik jigar absesslari yuzaga keladi. Klinik manzarasi o'ziga xos bo'lib, operatsiyadan keyingi 1-sutkada angiogen, sepsis belgilari, gipertermiya, tahikardiya, a'zolar disfunksiyasi, jigar osti blokka shaklidagi
portal gipertenziya belgilari, asit, splenomegaliya, qorin ol devoridagi venalar kengayishi, bartaraf etilmaydigan va ichaklar parezi namoyon bo'ladi. Obyektiv ko'rikda bemorlarning umumiy ahvoli septik sindrom tufayli og'ir bo'ladi. Sariqlik, a'zolar disfunksiyasi belgilari kuzatilishi mumkin. Qorinni ko'zdan kechirganda asit hisobiga uning simetrik kattalashganini payqash mumkin. Bypasslab ko'rilganda qorinning o'ng tarafida og'riq kuzatilib, peritoneal simptomlar unchalik rivojlanmagan bo'ladi. Splenomegaliya e'tiborni jalb qiladi. Keyinchalik jarayon jigar venalariga ko'chishi bilan jigar o'lchamlari kattalashadi. Ma'lumki, pilifli bit rivojlanishi aksariyat hollarda o'lim bilan tugaydi. O'lim sabab bo'lib kuchayib borayotgan sepsis jigar yetishmovchiligidan boshlangan poliargan yetishmovchilik hisoblanadi. Hozirgi zamonaviy kirurgiyaning bunday bemorlarni davolashda imkoniyatlari cheklanganligini inobatga olsak, pilifli bit profilaktikasiga asosiy e'tiborni qaratish lozim. Shuning uchun chuvalchangsim o'simda tutqichi tromboza aniqlanishi bilan jarayonni yonbosh chambar ichak venasi orqali tarqalib ketishini oldini olish maqsadida appendektomiya bilan birgalikda o'simta tutqichini ham rezeksiyasi bajarilishi lozim. E'tiboringiz uchun rahmat.